Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körülmeler. İstiklal gündelik haberler programımızı görüşenlerine karşılayalımız. Ben Abdullah Yılgun. Programımızda vatanımız Şarık Türkistan ve dünya gün tertifindeki en muhim haberlerini huzuruna sunumuz. Qınam istiklalar ekranımız olsun. Xitay Asiya-Yevropa körgezmesi arqalıq xalqara cemiyetine aldaşqı urundi. Xitay Uyghurlarının tarihini, medeniyetini burmalaş, çekleş, veyran kılış bilen birge, saxta yoki burmalangan medeniyet yadigarlıkları arqalıq Uyghurlarının tarihini Xitayga bağlaşqı urunup kelayotgan bolup, 25 iyun Ürümçedeki Medeniyet Merkezi Körgezme Sarayı'da atılmış Xitay Çetel Medeniyet Körgezme Haftalığının açılış marasimini ötküzgen. Körgezmeye Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan'ın yukarı derecelik emeldarlarımı katnaşkan. Xitay Teşviqat Organı Tanrıdağ Doğru'nun haber kılışça 8. növetlik Xitay Asiya Avrupa Körgezmesi 26 iyun Ürümçede başlangan bulup, Şarkı Türkistan'da irqi kırgınçılık devamlışı vatkınıqı karmay, mezkur körgezmeye Asiya Avrupa'daki 50 devletin mıngı yakın şirket organlar katnaşkan. Xitay 8. növetlik Xitay Asiya Avrupa Körgezmesi devamında atılmış Xitay Çetel Medeniyet Körgezme Haftalığı faaliyeti teşkilleyen bulup, faaliyetinin baş temisi atılmış sanat arqalıq Yipek yolunun güzel manzarasını namayan qilish, medeniyet arqalıq almashtirishqa öz ara örnek ilişki türtki buluşu deyilgen. Xitay Teşviqat Organı'nın haberinde Xitay'nın bu körgezmeni teşkilleştiği maksadının atılmış sanat arqalıq Yipek yolunun güzel manzarasını namayan qilib, dünyaga milletler inaq bolgan sanat güllengen, medeniyet ejibetilgen Şinjan obrazı namayan qilish ikkanligi jarisilingan. Xabar qilinishicha atalmış Uyghur Abdunum rayonliq partikomining sekretari Mashinroy, atalmış Uyghur Abdunum rayonining qo'rchoq raisi Erkin Tunyas Ürümçede 8-ci navbatlik Xitay Asiya Yevropa ko'rgazmasiga qatnashish uchun kelgan Qozog'istonning muavin bosh ministri Juman G'arin, Qirg'iziston bosh ministri A Japarov, O'zbekiston bosh ministri Aripov, Tojikistonning 1-ci muavin bosh ministri Xolikzoda va ularning hamrohlari bilan ko'rishgan. Ko'rishda yaqinda imzolangan Xitay Qirg'iziston O'zbekiston temir yo'li turi bo'yicha hukumatlar aro kelishimning rasmiy imzolanish masalalari tilga olingan. Undan boshqa 3-ci navbatlik Xitay Qozog'iston yerlik hamkorlik munbiri 26 iyun Ürümçedeki xalqaro yig'in ko'rgazma markazida o'tkazilgan bo'lib, munbarda karxonalarni udullashtirish yig'ini ochilgan. Xitay ishg'oliyat tarixidan boshlab Sharq Turkiston xalqini har xil bahonalar bilan bostirib kelgan bo'lib, yaqinqi yillardan buyon keng ko'lamda sistemalik irqiy qirg'inchilik yurgizmoqda. Xitay bir necha yil mobaynida Uyg'urlarning milliy kimligini unutildirish, tarixini burmalash plani bo'yicha Sharq Turkistonning har qaysi joylarida ko'plagan muzeylarni kengaytirib yoki yangidan salgan bo'lib, Sharq Turkistonning Xitoyning bir qismi ekanligidek burmalangan tarixni o'tirg'i chiqarish maqsad qilingan minglagan saxta madaniyat yodigarliklarini ko'rgazma qilgan. Xitay bu qatimliq Xitay Osiyo Yevropa ko'rgazmasidanmi Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatini yoshirish, ishg'oliyat tarixini burmalash tashviqoti uchun foydalangan. Angliyaning Tayvan bo'g'izi vaziyatiga qarata tayyorlik qilishi kerakligi o'tirg'i qo'yildi. Angliyadagi bir aql ambirining aytishicha Xitay Tayvan bo'g'izi vaziyatini keskinlashtirayotgan bo'lib, yangi Angliya hukumatı buningga taqobil turishga tayyorlik qilishi kerak ekan. Angliya cho'ng saylimi 4 iyul o'tkazildigan bo'lib, Fransiya xalqaro radiosining 26 iyun xabar qilishicha Angliya aql ambiri Xitay strategik xatar instituti yaqinda saylamdan keyin qurilgan yangi hukumatning texamo jur'atli bo'lib Xitayning Tayvanga qaratgan kulrang rayon to'qinish taktikasining Tayvan vaziyatini keskinlashtirib o'tadigan xatarli harakat ekanligini ta'kidlashi kerakligini o'tirg'i qo'ygan. Bundan boshqa Angliyaning Xitayga qaratgan bir qator iqtisodiy, savdo va diplomatik jazolarni yo'lga qo'yishga oldin tayyorlik qilishi zarur ekan. Markaziy axborot agentligi Xitay strategik xatar institutining dokladini naql keltirib, yangi Angliya hukumatining Xitayga vaziyatni keskinlashtirish qilmishining Angliya va Xitayning maydoniga zid ekanligini aniq yetkazishi kerakligini bildirgan. Aql ambiri vaziyatning texamo keskinlashishini unumlik cheklash uchun Angliyaning ittifoqdoshlari bilan moslashib va hamkorlashib, Xitayga qarata iqtisodiy, savdo va diplomatik jazo yurgizishni oldin belgilashi kerakligini, aloqador tadbirlar Xitayning vaziyatni keskinlashtirish harakatiga asosan yo'lga qo'yilishi kerakligini ta'kidlagan.
Aqıl Ambirinin aytishicha, Angliya tor bexatarligi va savdo qatorliq sohalarda Tayvan bilan bo'lgan hamkorlikni cho'nqurlashtirishi kerak bo'lib, bu Tayvanning bardoshlik berish iqtidorini oshirishga foydali deb ko'rsatilgan. Garchi Tayvan bilan Angliyaning aralig'i yiroq bo'lsa-mu, Hind-Tinch okean rayonining muqimligi, erkinligi va uchuqligini qo'g'dash Angliyaning yadroliq strategik manfaatiga mos keladi ekan. Xitoyning Tayvanga qaratgan tajovuzchilik harakatlariga qat'iy javob qaytarish vaziyatning umumiyuzlik to'qinishga aylanib ketishining oldini olishdagi muhim bir qadam ekan. Uyghur majburi emgekining oldini olish qonuni bilan tutib qilingan Xitoy mollarining qimmati 3 milliard dollarga yetdi. Amerika Anavatan Xavfsizligi ministerligining strategiya, siyosat va plan ishlariga mas'ul muavin ministri Robert Silvers Uyghur majburi emgekining oldini olish qonuni ijro qilinganligining 2 yilligi munosabati bilan olib berilgan suhbatda bu qonunning dunyo miqyosida majburi emgek mollarini cheklashda yetakchi rol o'ynayotganligini ta'kidladi. Xorun nomli iqtisod analizi to'g'risida e'lon qilgan suhbatda Robert Silvers yaqinda biz 5 turli qonun ijro qilish harakati olib bordik. Tamojna xodimlari mayli qobiliyat yoki ko'lam jihati bo'lsin, o'z vazifasini yaxshi o'rinladi. Tutib qolgan majburiy emgak mollarining qimmati 3 milliard dollarga yetdi. 2 yildan beri tutib qilingan mollar har soha, har kasbga tutishidi, dedi. Robert Silverning bildirishicha, tutib qilingan majburiy emgak mollari Sharq Turkistonda ishlab chiqarilgan kristallik kremniydan tortib polvinil xlorid, alyumin qatorliq bioximiyalik materiallargacha bo'lgan ko'p xil mahsulotlarga chetilgan va Amerika tomonidan bu mollarni kirgizmagan ahvoldami Amerikaning ta'minlash zanjirida oqsash yoki iqtisodiy chekinish ko'rilmagan. Robert Silver Uyg'ur majburiy emgakining oldini olish qonunining muvaffaqiyat qozonganligini muayyanlashtirib, bu qonun davr belgich ahamiyat ega bo'libli qolmay, o'z navbatida muvaffaqiyatlik ijro qilingan yangicha qonunlarning yaxshi ulgisi bo'ldi. Bizning ishimiz majburiy emgakni to'sish. Biz bu ishda nihoyatda muhim boshlamchi bo'lib berdik, degan. Amerika hukumati 2021 yil dekabrda Uyg'ur majburiy emgakining oldini olish qonunini ma'qullab, 2022 yil 6 ayning 22 kunidan boshlab rasmiy ijro qilishga boshlagan edi. Bu qonunning Xitoy iqtisodiga belgili darajada zarba berganligi hamda boshqa demokratik davlatlar majburiy emgakni cheklash qonunlarining o'ttirg'i chiqishiga turtki bo'layotganligi bildirilmoqda. Amerika, Koreya va Yaponiya birlashma harbiy manevri boshladi. Janubiy Koreya, Amerika va Yaponiya hamkorlikni kuchaytirib, Hind-Tinch okean jumladan Koreya yarim orolining tinchligi va muqimligini qo'g'dash maqsadida ko'p sohada birlashma harbiy manevri boshladi. Yonhap agentligining xabariga asoslanganda Koreya bosh qo'mondonlik shtabi bayonot e'lon qilib, uch davlat birlashma harbiy manevrining 3 kun davomlashishining planlanayotganligini uqtirgan. Xabarda ko'rsatilishicha, Koreyaning janubidagi Jeju oroli dengiz qirg'og'ida Amerika, Janubiy Koreya va Yaponiya armiyalarining ishtirok qilishi bilan boshlangan manevrga Amerikaning USS Theodore Roosevelt aviamatkisini o'z ichiga olgan har xil urush paroxotlari va aeroplanlari qatnashgan. Manevrda diqqatning ballistik boshqarilgan bomba, havo mudofiyasi, izdash va qutqizish qatorliq har qaysi sohalarga markazlashtirilganligi bildirilgan bo'lib, bu orqali uch davlatning hamkorligini kuchaytirib, Koreya yarim orolini o'z ichiga olgan Hind-Tinch okeanining tinchligi va muqimligini qo'g'dash maqsad qilindi ekan. Gollandiya bosh ministri NATOning bosh kotibligiga tayinlandi. Gollandiya bosh ministri Mark Rutte Shimoliy Atlantik Ahdi tashkilotining yangi bosh kotibligiga tayinlandi. NATO yozma bayonot e'lon qilib, Mark Rutteni yangi bosh kotibligiga tayinlashning qaror qilinganligini, uning 1-oktyabrda navbatdagi bosh kotib Jens Stoltenbergdan vazifa topshirib olganligini uqtirdi. Rutte Gollandiyadagi birlashma hukumat yemirilgandan keyin 2023 yil 7 iyul xizmatidan iste'fo berib, yangi hukumat qurilib bo'lguncha bosh ministerlik vazifasini davomlashtirganligini, undan aktiv siyosatdan chekindiganligini e'lon qilgan edi. 20 iyun Ruminiya prezidenti Klaus Johannes nomzodlikdan chekindiganligini jakarlagandan keyin Rutte bosh kotiblikka nomzod bo'lgan birdan-bir kandidatga aylangan edi. Hurmatli ko'rmanlar, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh, ertangi programimizda ko'rishguncha aman bo'lgaysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.